Xabar berganimizdek, Qirg'iz Respublikasida yashab ijod qilayotgan o'zbek yozuvchi va shoirlar yurtimizga tashrif buyurishdi. O'sh va o'zgan shaharlardan kelgan shoir va yozuvchilar 3 kun davomida yurtimizning boy madaniy merosi so'nggi 5 yilda erishilgan muvaffaqiyatlar bilan yaqindan tanishishga muvaffaq bo'lishdi. O'zbekiston yozuvchilar uyushmasida ham mehmonlar iliq kutib olindi. O'zbek va qirg'iz xalqlari adabiyoti bilan o'quvchilarni yaqindan tanishtirish bugungi kunning ijodkorlari oldida turgan dolzarb vazifalardan biri sanaladi. Ayni fikrlar O'zbekiston yozuvchilar uyushmasida tashkil qilingan uchrashuvda yig'ilganlar tomonidan alohida e'tirof etildi. Ta'kidlandiki, ikki mamlakat ijodkorlarining asarlarini o'zbek va qirg'iz tillarida e'lon qilish katta ahamiyatga ega. Tadbirni tashkil qilishdan asosiy maqsad ham adabiy jarayonni tashkil qilish va tajriba almashishdan iborat ekani qayd etildi. Unda O'zbekiston Qirg'iziston do'stlik jamiyati faollari, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi rahbariyati va mutasaddilari, adabiyotshunos olimlar, Qirg'iziston Respublikasidan tashrif buyurgan mehmonlar qatnashdi. Ikki yurtning, ikki davlatning madaniy va adabiy aloqalarining ilk debochalaridan biri bo'lsa kerak, albatta. Adabiy aloqalar kecha yoki bugun paydo bo'lgani yo'q. Ikki davlat o'rtasidagi iliq munosabatlar, do'stona munosabatlar bugungi kunda juda ham bir chiroyli o'z rivojini topyapti. Bundan ikki davlat fuqarolarining hammasi albatta xursand. Ayniqsa adabiyot va madaniyat vakillari. Biz o'ylaymizki, ezgulik davomiy bo'lsa. Demak, mana shu davomiylikni tilayman. Bu hamkorligimizni, bu do'stona aloqalarimiz doimo umr uzun bo'lishini xohlardim. Tadbir doirasida Qirg'izistonlik o'zbek ijodkorlarining asarlarini yurtimizda chop etish istiqbollari, shuningdek zamonaviy o'zbek adabiyotini qirg'iz o'quvchilariga yetkazish, ijodkorlarni qo'llab-quvvatlash masalalari muhokama etildi. Uchrashuv yakunida qo'shni mamlakatdan kelgan 4 nafar ijodkor O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi a'zoligiga qabul qilindi.